odamga ishonmaslikka haqqing bor. Kallangni ishlatmaslikka esa zig'ircha haqqing yo'q. Gaplariga tushunmadim. Ko'zim jiqqa yosh, multirab o'tiraverdim. Ana bu yasadga o'xshaganlardan gap eshitib, dedi u shivirlab. Qo'shiqlaringni yozdiryapman. Senga uylanmas ekanman, zarilma mashhur qilib. Shu yog'ini o'ylamadingmi? Bor, uyga chop. To'y vaqtigacha o'zingga qarab ol. San'atkorning hatto kasal bo'lishga ham vaqti yo'q. Ko'rinishing juda yaxshi. Gap yo'q. Shunchaki yomon xabarni eshitib qo'rqib ketgansan. U mendan busa olmoqchi bo'ldi. Ammo yuzimni ters burib chiqib ketdim. Ishonasizmi? Oyoqda zo'rg'a tursam ham to'yga bordim. Biz restorandan ikkinchisiga yetguncha go'yoki kaltaklangan kabi Nexia'ning orqa o'rindig'ida sulayib yotardim. Albatta, Jamshid ahvolimdan yaxshi xabardor edi. Lekin moq etmadi. Xuddi tog'asidek yupatmadi ham. Ertasiga to'shakdan tura olmadim. Asilaning enagasi tez yordam chaqirdi. Shifoxonada o'tgan 3 kun mobaynida ham Chingiz aka xoli jonimga qo'ymadi. Nari beri davolanib, tasvirga olish maydonchasiga shoshilishga majbur bo'ldim. Ha, ilk klipim tasvirga tushirilmoqda edi. Yana bir muhim xabar. Chingiz aka 3 oylik litsenziya olib berdi. Men endi yakkaxon xonanda edim. Litsenziyamni tomosha qilib ko'zim to'ymasdi. Safara changimda qolib ketdi. Unga ham litsenziya olishga ko'maklashadigan, ijodiga homiylik qiladigan, doimiy suyanchiq bo'ladigan vallamat uchraydimi, yo'qmi? Aks holda buvisidan qolgan o'sha hovlini sotib ham san'atdan o'rin topolmasligi besh qo'lday ayon edi. Tuppa-tuzuk tadbirkor yigitlar uyini, mashinasini sotib, chiroyli yosh qizlardan xonanda tayyorlab, to'yma-to'y pul ishlashni eplolmay, mashinasi-yu uyining pulidan ayrilib o'tirganida yolg'iz Safaraning qo'lidan nima ham kelardi? Sazo asli Don Kixoto Don Juan bo'lsa, qanday karomat ko'rsatardi sho'rlik qizga? Mahliyo Fozilovaning konsertiga kelganimda qanchalar umidvor qilgandingiz? Zo'rma-zo'raki ish va noz etdim. To'g'ri, o'shanda hozirgidan ancha go'zal eding. Avvalo, husni jamolingni asra, oldirib qo'yma o'zingni. Bugungi texnika ovozni sozlab beradi. Ammo xunuk bo'lsang, qarsang, tamom, mashhurlik qochadi sendan. Prodyuserlik markazlari ham nega chiroyli qizlarga o'ch bo'lishini tushundingmi? Yigitni yoki xunuk qizni mashhur qilguncha esi ketadi ularning. Go'zal qiz qo'shiq kuylab, raqsga tushib bir jilva qilsami, zo'r effekt beradi-da. Bu eski nog'oradan chiqqan gaplar edi. Biroq natija bor-ku. 3 ta qo'shig'im radiolarda, internet saytlarida, telefonlarda va disklarda tarqaldi. Hozircha ko'cha-ko'yda qo'shig'imni tinglayotgan biror odamni uchratmagan bo'lsam-da, shu biznes vakillaridan ayrimlari maqtab qo'yishayotganidan boshim ko'kka yetdi. O'g'ri o'g'rini maqtaydi deganlaridek, o'zimga o'xshaganlardan shirin so'zlar eshitdim. Ammo katta san'atkorlar hamon qiyo boqmas, nazariga ilmasdi meni. Keyingi haftadagi gala konsertda shou biznes vakilasiga aylanganimni ilk marta his etdim. Shou biznes ahlining barchasi ila ochilib yayrab so'rashing shart emas ekan. Bunda ham turli tuman toifalar bo'lib, buni xatti-harakatlardan sezish mumkin edi. Quchoqlashib, o'pishib ko'rishadiganlar, qo'l berib ko'rishadiganlar, uzoqdan bosh silkib qo'yadiganlar. Biroq yana shundaylar bor ekanki, hamma bilan ham quchoqlashib ko'rishib ketaverarkan. Men esa o'zimni multinadan uzoq olib, supari guruhi qizlari bilan yonma-yon turdim. San'at ahlining deyarli yarmi meni to'ylarda ko'rib, tanib qolganiga ishonchim komil edi. Kekkaygan xonandalar va aktyorlar, sahna ortida jiddiy tortib qoladigan qiziqchilar, hammasi qandaydir begona shaxslar ekanini sahnadan ko'ra sahna ortida ko'proq shou namoyish etilishini yurakdan tuydim. Balki na ortiqcha pulim, na qonuniy uy-joyim bo'lgani uchun tortinayotgandirman. Konsertda sahnaga chiqish nasib etmadi. Albatta, bu mening emas, Chingiz akaning ojizligi edi. Multina shunchalik yonib jo'shib kuyladiki, ovozi yo raqsi, liboslari yo pardoz andozi
menikidan xeyli üstün ekanini içimde tan oldum. Otasining puli köpligi uchun orzu havas ortidan san'atga kirmaganini, yuragida dard, jo'shqinlik borligini ko'rib turardim. Raqibam shu bo'lsa menga qiyin edi. To undan ko'p pul sarflay olmaz, o'tkazib kuyla olmaz, unikidan da katta tog'larga ega bo'la olmas ekanman, menga non yo'q edi. Ertasiga studiyaga jon jahdim bilan kirib kelgandim. O'rindiqda viqor bilan o'tirgan Sazo va ko'zlari qonga to'lgan Safarani ko'rdim. O'shanda qotillikka sanoqli kun qolganini bilmasdim albatta. Navbatdagi ko'ngilxiralikni sezdim va shirali ovozda salom berdim. Biroq ikkisi ham alik olmadi. Bu yoqqa yur, dedi Safara tirsagimdan tortdi. Senda gap bor. Tashqariga chiqdik. Ayozda qotgan daraxtlar qorlarini silkib tushira olmay, unsiz va jonsiz turardi. Ko'chaning nargi tomonidagi ko'm-ko'k archazorni sekin asta tuman qoplab kelmoqda. Hadimay studiya binosiga ham yetsa kerak. Masjid minorasi allaqachon tuman bag'riga g'arq bo'lgan edi. Safaraning oyoqlari ostida muz qarsillab sindi. Men senga nima yomonlik qildim? Ko'karib so'radi u. Yanada xunuklashibdi. Ovozi ham erkak shoda, bo'g'iq va dag'al edi. Chap tomoning bilan turdingmi? Nima gap o'zi? Deb qo'llaridan ushlamoqchi edim, urib yubordi. O'zingni osarlikka solma. Bo'yingda borligi rost ekan-ku. Chingiz aka senga uylanayotgan emish. Xotini bilan deyarli ajrashibdi. Hammasidan xabarim bor. Ko'zim ko'r, qulog'im kar emas. O'zimni nihoyatda afsuslangandek ko'rsatib dedim. Ajrashganini eshitmadim. Lekin to'g'risi, Chingiz aka uylanaman deyapti. Jiddiy aytyapti. Qo'ymayapti. Men nima qilay, Safara? Shu senga yomonlik qilganimmi? Shaxsiy hayotingga aralashayotganim yo'q. Ana, Sazo aka bilan turmush quryapsan. Odam ham shunchalik zulik bo'ladimi? Majohat bilan gapimni kesdi. Qiz bola boshim bilan nega Chingiz akaga o'zimni yaqin olib yurgandim? Nega? Shunchaki buzuqchilik uchunmi? Yo'q, senga ochiq aytaman. Litsenziya olmoqchi edim, klip ishlatmoqchi edim. Xuddi senga o'xshab. Boshqa kim qilib berardi bu ishlarni? Mening boy otam yoki onam bormi? Peshonamni sho'r qilib, otam tengi erkakning qo'lida qo'g'irchoq bo'ldim. Lekin men, yo'q, men xonanda bo'lmoqchi edim. Men o'rtaga suqilishga nima haqqing bor, buzuqi? Safara, Safara deyapman. Nima Safara? U sharfimdan bo'g'di. Studiya yonidan o'tib ketayotgan yo'lovchi binoidek qizlarning g'ijillashayotganini hazm etolmadi chog'i. Boshini afsusla sarak-sarak qildi. Madaniyat uyi bo'sag'asida yirtiq kelish bo'lib yotganimda o'zing Toshkentga olib kelding-ku demoqchimisan? To'g'rimi? Shunday demoqchimisan? Siltadi meni. Unda eshit. Sen ayamning qotilisan. Meni tuhmat qilma, Safara. Ayang seni yomon ahvolda ko'rib qon bosimi oshib o'ldi-ku. Isbotlab beraymi? Bir shapaloq tushirdi u. Mehmonxonadagi kuzatuv kamerasini atayin tekshirtirganman. Chingiz aka ikkimiz bardan chiqqanimizda izimizdan poylagansan. Divanda o'tirib, qaysi xonaga kirishimizni kutgansan. Keyin ayamni 3-chi qavatdan boshlab tushgansan. Qon bosimi borligini bilarding. Qizim Toshkentda san'atkor deb rasmimni ko'rsatgan. Shunchalar bezbet, shunchalar ich qoramisan? Safara ustma-ust tarsak tushirdi. Qarshilik qila boshladim, ammo kuchim yetmadi. Ayamni o'ldirding, qotil. Studiyadan chopib chiqqan Sazo bizni ajratishga urindi. Lekin u jismonan zaif bo'lib, boz ustiga Safara soniya sayin quturib bormoqda edi. Sal narida bir chip ko'rindi. Bizga yaqinlashmasdan unga, studiya yoniga burilib ko'zdan yo'qoldi. Toshkentga taklif qilganimdan maqsadim, dedi Safara hansirab. Seni ham ayanga tutib bermoqchi edim. Ko'rsin, o'z tuqqan qizining ahvolini. Shunday qiz tuqqani, o'stirgani uchun sharmanda bo'lsin. Qon bosimi oshib o'lsin. Pardaxol opa sir saqla degan sir saqladim-ku, Safara. Yig'ladim men. Qoch, urma meni. Biror joyim ko'karsin. Homilamga bir nima bo'lsin, sudga beraman seni.
o'chir, sudga berasanmi, o'lasanmi, endi menga baribir.